Necha yillardan bana protez dish bilan yurib. Shu sizlarning bu Farruh Dentalni men internetda ko'rib, o'zim har bir etgan ishingizni ko'rib bordim. Yine adamlara qo'yib turgan dishingiz neshetib odamlarning so'zlagan so'zlari yaxshimi, nələrini hammasini ko'rib borib, shu yerga kelishga men qaror etdim. Necha oy bo'ldi o'ylanaman. Yo'q, Farruhbek size ming rahmat. Sizni bunday bu darajaga yetirgan avvalambor ota-onangizga rahmat. Sizlarga shu sizni biza deyishimiz yo'q odamlarga shunday o'qitib, tarbiyalab bergan ota-onangizga rahmat. Bu ilmingizga ilm, martabangizga martaba qo'shilavergay Xudoyim. Bu yoningizdagi jamoangiz ham hamkorlikda dim yaxshi niyattingizga hech og'riq bilinmadi. O'zimni yaxshi his etib turdim. Shu meningdek dish qo'ydirmoqqa dishi yo'q bo'lib qo'rqib yurganlar ham kelaversin. Hech qanday og'riqli, qo'rqinchli joyi yo'q ekan. Biza dish doktoriga kelishdan shu og'riydi deb qo'rqib qolganmiz. Yo'q, og'riq yo'q ekan. Men o'zimni dim yaxshi his etib turibman. Endi dish ham qo'ygan so'ng bundan ham yaxshi bo'lsa kerak. Rahmat hammangizga. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Nedan siz? Xonqadanman. Anqadansiz. Navoda YouTube'da ko'rdingizmi bizani? YouTube'da, Telegramda, o'zi sizni kanalingizga a'zo bo'lib ham qo'yibman. Shu har bir aytilgan ishni tozani qo'ymadimi ekan Farruhbek deb ko'rib turaman men. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Hali qo'ymagan narsalarimiz dim ko'p, hech hech qo'yamiz o'zi biza. Ha, rahmat. Nechik ina bugun hozir operatsiyadan chiqdingiz. Taassurotingiz nima? Ina masalan kutganingiz nechik edi? Hozir nechik holatdasiz? Aytamanku, akşamdan bana yok deyişim ham og'rib edi. Bugun hech narsa sezmadim. Arqayin yotdim. Bu hayotimda birinchi marta dish doktoriga kelib, shikoyatimni arqayin davolatganim shu yil bo'ldi. Bo'ldi. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin, bolalaringiz rohatini ko'ring. Katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Avvalambor sizlarga rahmat. Shu jamoangiz og'izbirchilik bo'lib, bu martabalaringiz bundan ham baland bo'lsin. Topganlaringiz to'ylaringizga, bolalaringizning yaxshi kunlarına yarasin. Sog' salomat bo'lib, shu bizadek kasallarga ko'p-ko'p yordam berib yuravergiysizlar Xudoyim. Sog'lik, salomatchilik o'g'yi. Rahmat.